Bu norasidalarning gunohi nima? Qo'lli urushlar, qurolli mojarolar, vayronalar, ayanchli qismat, yo'qotishlar, fojialar ichida tug'ilganimi? Baxtsiz bolalikning badalini kim to'laydi? Ularning qalb jarohatlariga malham bormi? Bu kabi savollarning adog'i yo'q. Yaqin Sharq mamlakatlarida hamon to'xtamayotgan qurolli to'qnashuvlar sabab millionlab bolalar vayronalarda och nahor, qarovsiz holda yashayapti. Begunoh norasidalar hayoti mudom xavf ostida. Suriyaning o'zida minglab go'daklar nobud bo'ldi. Afsuski, bu jarayonlarda o'zbekistonlik fuqarolar ham bilib-bilmay ayrim radikal kuchlarning ta'siriga tushib, insoniylik chegarasidan chiqishdi. To'g'ri yo'ldan adashib, hatto yaqinlari, oilasi, farzandlarini ham vatanga dolikka duchor qilishdi. Ona zamindan kechib ketib, dinu diyonatdan adashib, qo'lini qonga botirgani yetmagandek, sarson sargardonlikda dunyoga kelgan farzandlariga ham jangohlarni ravo ko'rgan onalar ahvolini tasavvur qilish og'ir. Har tongni tahlika bilan kutib, har tunda osuda kunlari o'tgan uyi tushlariga kirib, afsus va nadomatdan boshqa chora topolmay yurganlar qay manzilda bo'lmasin, kindik qoni to'kilgan vatanni qumsaydi. Uning qadrini aslo unutolmaydi. Afsuski, qancha taqdirlar xatoga boy berildi. O'zbekiston rahbarining avvalo insoniy jasorati, kechirimlilik, tinchliksevar tashqi siyosati tufayli bugun yuzlab adashganlar uchun yurtga qaytish imkoni berildi. Avvalo Suriya lagerlarida og'ir sharoitda qolayotgan bolalar va ayollarga yordam qo'li cho'zildi. O'ta murakkab, tahlikali vaziyatlarga qaramay, mehr operatsiyasi muvaffaqiyatli bajarildi. Prezidentimizning topshirig'iga binoan shu yilning 30-mayida 156 nafar bolalar va ayollar maxsus aviareys bilan Damashqdan Toshkentga olib kelindi. Bag'rikeng xalqimiz ularni qayta qabul qildi. O'zbekiston rahbarining qat'iyati va mamlakat fuqarolarini himoya qilishga qaratilgan siyosatining mantiqiy davomi o'laroq navbatdagi mehr 2 operatsiyasiga kirishildi. Shu yilning 10-oktyabr kuni maxsus aviareys bu safar qurolli mojaroli hududlardan biri bo'lgan Iroqdan 64 nafar bolalarni olib kelish uchun parvozga ko'tarildi. Bag'dod sari parvoz davom etayotgan bir paytda prezidentimiz topshirig'iga binoan tuzilgan maxsus ishchi guruhi xalqaro bolalar tashkiloti UNICEF bilan hamkorlikda Iroq davlati hukumati bilan ushbu mintaqada og'ir sharoitda qolayotgan o'zbekistonlik fuqarolarning bolalarini vatanga qaytarish bo'yicha oxirgi bosqichdagi hal qiluvchi kelishuvlarni davom ettirayotgan edi. Eng avvalo O'zbekiston Respublikasi prezidenti va hukumatiga bugungi insonparvarlik missiyasini amalga oshirishdagi tashabbus va ko'maklari uchun chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Iroq hukumati bu ezgu sa'y-harakatlarini yuqori baholaydi. To'g'ri yo'ldan adashib, boshqa davlatlar orqali urush o'choqlariga borib qolgan, xalqaro terroristik tashkilotlar saflariga qo'shilib qolgan oilalarning farzandlari ruhiy va jismoniy qiyinchiliklarga duch kelishgan edi. Achinarlisi, ularning ota-onalari o'sha davlatda sodir etgan jinoyatlari uchun 10 hatto 20 yil muddatlarga ozodlikdan mahrum etilgan yoki umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan. Yurtga qaytishdan umidini batamom uzgan, nochorlik holdan toydirgan onalar hali juda murg'ak bo'lgan o'g'il qizlari zax qamoqxona sharoitida yashayotganidan alamli ko'z yoshlarini to'xtata olmas edilar. Shunday kunlarning birida vatandan najot mujdasi keldi. Butun O'zbekiston hukumati shu bolalarni qabul qilish uchun hozir ishlayapti. Ularni hammasini tibbiy ko'rikdan o'tkazgandan keyin bog'chalarga, maktablarga joylaymiz. Qarindosh urug'lar xohlasa ularni olib ketadi. Bo'lmasa prezidentni himoyasida bo'ladi. Tushundinglar? Bolalardan ko'ngli to'q bo'lsin. Sizlarni ham Xudo xohlasa tezroq bolalar bilan ko'rishishga harakat qilamiz. Sizlarga nima deyim? Faqat Allohdan sabr toqat tilaymiz. Sabrli bo'linglar. Bolalardan ko'ngli to'q bo'lsin. Eng asosiysi bolalar qaytdi. Buni bola baxtli bo'lsa sizlar baxtlisiz. Ayollarni mana yana tushundinglar. Bizlar harakat qilamiz. Hozirroq hukumatga ko'p narsa bog'liq. Biz sizni muzokara olib boramiz. Tushundinglar? Hali kelaman men, hali uchrashamiz sizlar bilan. Adashish bandaga xos. Yiqilganni turg'izib qo'yish kuchli insonlarning oliy janob fazilati. Yo'lini yo'qotganlar uchun esa vatan tayanch va ishonch. Uyga qaytish umidi adashgan ojizlar uchun armonga aylangandi. Bugun ularning qalbida yorug' istaklar uyg'ondi. Yurtdan kelgan vakillarga tutkazilgan maktublarda ana shu ishonch ifoda etilgan. Men Bozor va Xosiyat Abdukarimovnaman. Iltimos, menga oilamning nomerini berib yuboringlar. Men hech ota-onam bilan gaplashmadim. Iltimos, men ularni hayotmi yoki yo'qmi gaplashib bilishni xohlayman. Bolalarim ketishsa, ulardan xabar olib turishlarini aytishim kerak. Sizlar aytgandirsizlar. Men o'zim onajonimning ovozlarini eshitay. Iltimos, kutaman nomerini. Assalomu alaykum.
Men O'zbekiston fuqarosi Olimova Barchino Ibrohimjonovna 1984-yil Andijon viloyati Jalaquduq tumanida yashaganman. Meni dokumentimga Turkiya deb yozilib qolgan. O'zbekistonlikman desam, quloq solishmayapti. O'zbekistonga borishni xohlayman. Meni olib ketishinglarni xohlayman. Shu yerdagi ismim Asal Ibrohim Yo'ldosh. Qo'limda boqib olgan o'g'lim bor. Iloji bo'lsa, shu bolani olib ketishni xohlayman. Xayrlashish onlari, qalb nolalari, ko'z yoshlari bilan sizib chiqdi. Go'dagini vatan bag'riga, tinch hayotga kuzatishdan qalbi xotirjam bo'lsa-da, onaning ko'ngli bolasining dardi bilan yonmoqda. Meni qizim bugun Polshada oilalarni qulog'larini ko'ramiz avval. Qulog'i kasal. Nima bo'lgan qulog'iga? Qulog'idan yiring oqadi. Qulog'idan beraman. Buni tekshirib, keyin davolaymiz. Va nihoyat mehr layneri ko'zlangan manzilga yetib keldi. Barcha xavfsizlik choralari ko'rilgan maxsus avtobusda bolalar Bag'dod aeroportiga olib kelindi. Guruh a'zolari birin-ketin ularni bortga qabul qilar ekan. Yuz ko'zida xadik bilan biz tomon qadam tashlayotgan kichkintoylarga ruhshunoslar, shifokorlar, enagalar peshvoz chiqishdi. Avvaliga yotsirab, opa-akalarining pinjiga yashiringan jajilar biroz injiqlik qilishdi. Lekin iliq mehr taftini his qilganlaridan so'ng dastlabki xadikdan asar ham qolmadi. Shifokorlar zudlik bilan profilaktika ishlarini boshlab yuborishdi. Har bir bolaning holati, tana haroratigacha sinchiklab e'tibor berildi. Enagalar va boshqa mutaxassislar ham o'z vazifalarini bajarishga kirishdi. Issiq ovqat va shirinliklarga andormon bo'lgan bolalar bir muddat orom olishdi. Lekin baribir hali ichki xavotir, ona sog'inchi ularni tark etib ulgurmagani bir fursat o'tib yana ayon bo'ldi. Ona bag'ri go'dak uchun mehr oshiyoni. Muqaddas vatan siyrati va surati esa uning quchog'idan zaminga tomir otadi. Biroq bu bolalar o'z ota-onalari tomonidan muqaddas rishtaning uzilishi davrida dunyoga kelgan. Albatta buning uchun ular aybdor emas. Nima bo'lganda ham bu murg'ak qalblar onalarining xato kechmishlarini anglamagan holda yaxshi ko'rishadi, qo'msashadi. Iroqning jazoni ijro etish joylarida qolgan onalarining o'rnini bosishga harakat qilgan enagalar bag'rida murg'ak bolalar darrov mizg'ib ham olishdi. Shu lahzalarda vatan mehrining qaynoq tafti urush manzaralariga guvoh bo'lgan yarim ko'ngillarga yorug' umid uchqunlarini baxsh etganiga amin bo'ldik. Vaqa kelganimizdan keyin o'zimizni rohat ozodga chiqyapmiz deb his qildik. Boshqasi jim yurishmaymiz deb his qildik. Maktablarga borishimdan xursandman. Darslarda narsalar yozib o'rganishimdan xursandman. Tomoxonada turdik. Qanaqa edi? Issiq qiyin edi. Nima issiq qiyin edi? Osh edi, masalan, kravat yo'q, yerda yotishadi. To'shaklar yaxshi emas, shunaqa. Ukalari mana qorni to'ydi, masa qilishyapti. O'yinchoqlar o'ynashyapti. Nasa yaxshi. Tanishyapti. Nima xohlayapti bo'lyapti mashinada. Nasa yaxshi qarashyapti. O'zi Xorazmdan ekanmiz. Men hech Xorazmga bormaganman. Ayam mashinada tug'ilgan, katta bo'lgan. Hech ko'rmaganman Xorazmni. Endi boraman. Xorazmga qaytamiz, ayamim keladi orqamdan. Bizni ko'radi, xursand bo'ladi. Biz chiroyli kiyimlardamiz, xursandmiz. Ayamiz ko'rib rosa xursand bo'ladi. Yana bizni bu holda ko'rmaydi. Rosa chiroyli bo'lamiz. Mamlakatimiz rahbarining jasoratli tashabbusiga xayrixoh bo'lgan va bevosita mehr bortida kuzatuvchi sifatida parvoz qilgan xalqaro tashkilotlar vakillari bolajon xalqning ezgu qadriyati yana bir karra g'alaba qozongani bilan tabriklashdi. Bu biz uchun juda noyob va muvaffaqiyatli amaliyot. Boshqa davlatlar ham O'zbekistonning harakatidan ibrat olishini istardik. Bir yil oldin mamlakatingiz prezidentining tashabbusi va tavsiyalari tufayli O'zbekistonning Kuvaytdagi elchixonasi Iroq davlati bilan muzokaralarni boshladi. Chunki bolalarni vataniga qaytarish shunchaki ish emas, juda ko'p qiyinchiliklar bo'ldi. So'nggi 3 oy juda murakkab kechdi. Bu oxirgi bosqich edi. Biz bolalarni qo'yib yuborishga ayollarni ishontirishimiz kerak edi. Bolalarning ayrimlari onalari bilan qamoqda, ba'zilar esa bolalar uylarida edilar. Iroq hukumati yordam berishga tayyor edi, lekin biz bolalar qayerga yuborilishiga to'liq amin bo'lishimiz lozim edi. Men ushbu jarayonga guvoh bo'lib, shuni ayta olamanki, O'zbekiston o'z farzandlariga eng ko'p e'tibor qaratayotgan davlatlardan biri. Hozirgi kunga qadar ko'plab davlatlar Iroqdan bolalarini vataniga qaytarishga jur'at eta olishmadi va ular O'zbekistondan o'rnak olishlari kerak. Shuningdek, men Suriyadan ayollar va bolalarni qaytarish kampaniyasi haqida eshitdim. Tan olish kerak, u yerda Iroqdagidan ko'ra xolat
davlat xavfliroq. Biz O'zbekiston tomonidan qilinayotgan ishlarni juda qadrlaymiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentidan minnatdormiz. Muvofiqlashtirish va tashkil etganingiz uchun tashakkur. Bolalarni parvarish qilish uchun juda ko'p ijtimoiy soha vakillari va tibbiyot xodimlari ajratilgan. Maqsad ezgu, 64 nafar norasida go'dakka yangi hayot bag'ishlash. O'ylaymanki, bu muvaffaqiyatli ta'minlanadi. Bolalarning ko'ngliga qarab, injiqligi va sho'xliklariga darmon bo'lib, manzilga yaqinlashganimizni ham sezmay qolibmiz. Ekipaj komandirining Mehr layneri ona zaminga qo'nishga tadorik ko'rayotgani to'g'risidagi e'lon yangragach, hatto kichkintoylarning murg'ak qalbi entikkani rost. Axir ular ilk bor, ilgari hech ko'rmagan O'zbekistondek mehridaryo, saxovatli mamlakatga kelishyapti. Ular ichki bir tuyg'u bilan hammasi ortda qolgani, qisqa vaqtlarda onasidek suyanishga ishonch bergan mehribonlarning qo'lidan tutishdi. Poytaxt aeroportida bolalar alohida e'tibor bilan kutib olindi. Yorug' va shinam kutish zaliga qadam qo'ygan bolakaylarning ham ko'ngli ravshan tortdi. Vatan haqida ilk taassurotlari ayni shu lahzalardan haqiqatga aylandi. Ularga mehr bilan boqqan nigohlarning o'zi ishonch, dalda, rag'bat ekanligini his qilishgani aniq. Vatanimizga olib kelingan bolalar Toshkent viloyatining eng so'lim, barcha shart-sharoitlar oldindan hozirlab qo'yilgan sog'lomlashtirish reabilitatsiya muassasasiga joylashtirildi. Bolajonlar birinchi marta bolalikning sehrli, beg'ubor dunyolariga qadam qo'yishdi. Begona yurtlarda sarg'aygan yuzlariga qon yugurdi. Nigohlarida nur paydo bo'ldi. Yuvinib tarangan bolalar boshdan oyoq yangi kiyimlarda butunlay boshqa xursand va mamnun qiyofada namoyon bo'lishdi. Malakali mutaxassislar tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. So'ngra devorlaridan to shiftigacha ezgulik ramzi aks etgan oshxonada bolalarga issiq ovqatlar berildi. Shirinliklar ulashildi. Endigina atak chechak qilayotgan go'daklarning har biriga alohida-alohida enaga tayinlandi. Yotoqxonalar ham ularning yoshiga mos ravishda bezatilib jihozlangan. Bolalar uchun yangi ko'rpa to'shaklar, paryostiqlar hozirlangan. Bolajonlar tug'ilganidan buyon birinchi osuda tunni ana shunday mehr og'ushida o'tkazishdi. Bugun ularning joniga mana shu aziz vatan, bag'ri keng, kechirimli xalq, davlatning insonparvarlik, mehnatsevarlik, tashqi siyosati aro kirdi. Mana hatto pasportimizda yozib qo'yilganki, bu fuqaro O'zbekiston Respublikasi himoyasida turdi. Mana shu yozuvda o'z odamni ko'nglini ko'taradi. Endi u bolalarda na pasport bor, na tug'ilish guvohnomasi bor, lekin ularda ota-onalari kim bo'lishidan qat'iy nazar. Mayli u bo'lmagur odamdir, boshqadir, lekin bolalarda yo'q. Mana shu yurtni bolalari ertaga o'zimizga ular xizmat qilishi kerak. O'zbekiston o'zini fuqarosini shunchalik e'zozlashini tasavvurga sig'dirib bo'lmaydi. Chunki bu judayam murakkab, mushkul narsa. Unaqa joydan olib kelishdi o'zi alohida juda katta mehnat talab qiladi. Madina, Oyisha, Sabina, Zubayda, Abdurahmon, Tohir, ular 64 nafar. Vatanning qadriga yetmagan dilbandlarini uzoqlarda darbadarlikka mubtalo qilgan ota-onalarining mudhish xatosi tufayli arosatda yurgan bu beayb bolalarning qorong'u o'tmishi endi qo'rqinchli tush kabi unutiladi. Yurtimizga keltirilgan bolalar yoshiga qarab maktabgacha ta'lim muassasasiga, maktabga qatnaydi. Sport mashg'ulotlari bilan shug'ullanadi. Badiiy to'garaklarga joylashtiriladi. Ular uchun o'yinchoqlar, qo'g'irchoqlar, kitob, daftar, xullas bir bolaga nima kerak bo'lsa, hammasi muhayyo qilib qo'yilgan. Shuningdek, bolalarga tug'ilganlik guvohnomalari ham rasmiylashtiriladi. Qonunchilikda belgilangan tartibda bolalar homiylar va vasiylarga biriktirilib, yaqin qarindoshlari qaramog'iga topshiriladi. Mehrga intiq, parvarishga muhtoj bo'lgan bu bolalarni davlatimiz, prezidentimiz o'z bag'riga oldi. Bugun go'daklar qalbiga ekilgan mehr nihollari kelajakda oqibat chinorlari bo'lib bo'y cho'zadi. Vaqti kelib, vatan og'ushida ozod va xur inson bo'lib kamol topish, yurt mehri, yaqinlar diydori, yurtdagi tinchlik, osudalik, yangilanishlar, yuksalishlar shukuhida umrguzaronlik qilish naqadar betimsol saodat, baxt ekanligini o'zgalarga ham isbotlab berishsa ajabmas. Mehr insonparvarlik operatsiyasi esa chin bir haqiqatni tasdiqladi. O'zbekiston o'z farzandlarini beshafqat taqdir izmiga aslo tashlab qo'ymaydi. Reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin.